Men har doim oilamga vaqt ajrataman. Ishdan kech kelsaman, bolalarim uxlamay poyla o'tirishgan bo'ladi. Billa o'ynayman, billa taom pishiramiz. Darslarni tekshirib turaman gohida. Farzandlarim o'ynatayotganimda otam bir gaplar esimga tushadi. Ko'pincha aytardi, bilasanmi bolam, kimmi yuzida tabassum, kimmi kayfiyati zo'r bo'ladi, qaysi o'lkalarda bo'ladi. Tinch bo'lgan o'lkada har bir insonning yuzida tabassum arimaydi derdilar. O'shaning uchun tinchligimizga ko'z tegmasin, tinchligimiz abadiy bo'lsin va shu tinchligimizni qadrlash uchun vatanim degan qo'shig'im yozdik. Sizlarga yoqsa, meni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Umrimning ma'nosi ko'zimning qarosi bu vatanim. Hayotim, sabotim, qo'shig'im, bayotim ona tuprog'im. Masam quyosh sochar nur jonna jonim jannat makonim mishkur yonimda oilam xonadonim o'zga yurtda seni mehnat sezolmadim qancha so'zlamay senga ta'rif qilolmadim mazori jonim O'zbekistonim senga dur bu jonim tomirimdagi qonim musaffo osmonim quvonchli xalqim.